25 dekabr hafta kunida. Hoppa, tog'o, ona bola nechi pul bo'ldi bu? Aka, ona bola nechi pul bo'ldi? 19. Bachasi xunojinmi? Buqqacha bachasi oldingiz, ha? Yaxshi. 19 million so'm. Akajon, bu nechi pul bo'ldi? O'kizchi. 16,5. 16,5 olibdilar. 16,5. Go'sal cho'cham. Ina jamilbek deyton? Nechidan, tog'ajon? 18dan qaytibdi, 18dan. Ona bola nechi pul bo'ldi, tog'a? Chinati, ko'rat salom, gashtim. Inanmi? Yakta oldi. Tog'a, cham pul ishlaymi? Ina chamlik deyton, tog'a? Qaytdimi? Qaytibdi bu. Pulini aytmadilar nechi puldan qaytganini. Buni oldingizlarmi, aka? Nechi pulga? 21 ga. Hoppa. Shular shumi? Nazgash, assalomu alaykum. Nazgash. Video tashdi. Navkas ba'za kun temirchigi. Ha, shimo Freshit. Eshitdi, Xudoga shukr, aka, inasham. Sara. Gonogo megzaran tarafi shumi? Mebinam chizotini. Tavashablik dedi o'yna? Nechi puldan qaytdi? 17dan nomer berasizmi qo'ya YouTube'ga? Telefon qiladilar, mabodo bozor. Xudo xolasa. To'q qanchadan qancha bo'ldi bu tog'ajon? Necha pul bo'ldi? 22 million so'm ona bola. 22 million. Million. Bu necha pul bo'ldi, tog'ajon? Tog'a, buni 14 oldingiz, ha? 7 oylik. 7 oylik 14. 14 million so'm 7 oylik. Ona bola necha pul bo'ldi, tog'ajon? Cham pul. Ne. Ne pul ordinasida ko'rak, Qanchaga oldingiz, tog'ajon? 19 million so'mga. Bachasi g'unojuncha manimcha. 19 million so'm. Rometan Qo'rg'on bozori hafta kuniga yakshanba 25 dekabr 2025 yil oxiri. Hammani yaqinlashib kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklab qolamiz. Qo'rg'on bozori tugash arafasida mo'lla serob. Ana buni o'kizchasi o'kiz ekanda. Akajon, nechi pul bo'ldi bu? 22 million oldingizmi? Bachasi o'kkizmi deyman? Bachasi o'kkizcha. 22 million so'm. Ah? Именно shumi megram aka Rifat. Gazelashon از آخر میفروشن اوکین پس یعنی گیتم بیون آخره اگر فت adresashon رو میتم مرزیا ha. Qachon pochta ular bugun saqlaygan bugun. Kiya manami ha na takas ne takar sen takas. Aka Rifat, чанд пул фурӯшед охира? 220 mi? Man 220 фурӯхташтам. 220. 220 мефурӯшам. Ko'chaga nishon Drabilka чанд пул фурӯхтед? Eng qimmatаш кадом бренд? Magdak 200. Nag'z aka. Ha, tamam. Чанд puli? Nag'z. Чанд puli ketyapti buni? Ha? Чанд pul ketyapti? Man ketamaytamda shuni. Hammun chizman. Xudan taqarsin aka. Aka javob як ба як. Худам заготовка ша осун мегирам ма. Заготовка именно ҳамунҷо ман мегирам. Заготовка. Ha, nomаш Bilol. To'g'rimi? Nomаш Bilol mегитаги odamoton. A dika кас кисетmi? Ha, man da shunga ketamaytaman buni. Ha? Чанд pul ketanatun dangal bo'zi. Ket uka man amzal kisem ket. Qiblay Muhammad na aldonda.